Video olaylik, vaqt ketyapti. Hozir Keyin vaqt odamlar yo'qmi? kelsa, umuman vaqt yo'q keyin. Voy, ey. Biza hurmatli obunachilarimiz uchun новинка, bir-biridan asal, bir-biridan качественный ko'nglidan olib keldik. Eng asosiysi скидка narxida. Bularni hammasini sizlarga kiyib ko'rsata olmaymiz. Odam juda ko'p. Ну, а так sizlarga mana bunaqa qilib ko'rsatib bera olamiz. Qaranglar, hozir pochkadan chiqazyapman. Dazmol qilingani yo'q. Matoni ko'ringlar, qanaqa zo'r. Yerga tashladi deb gapirmasin mana. Qo'limga olib ko'rsatyapman. Bir-biridan chiroyli. Mana qarang, ko'proq nusxalar. Bunaqa asal. Bularni har doimgidek biza pompolalarimizni o'ylagan holatda razmerlarini 50 dan 60 gacha qilamiz. 50 dan 60 gacha razmer olib qo'yamiz. Faqat 60 58 larimiz juda tez sotiladi. Ulgurib qolasizlar. Mato rosa zo'r. Anchadan beri endi savdo sohasida yurganim uchun sizlarga bemalol tavsiya qilib ayta olaman. Вот o'zimni yaqinlarimga ham bemalol tavsiya qilaman. Gullarini qarang, bodom nusxali, ha, rosa chiroyli. Keyin ulgura olmaymiz o'shaning. Mana endi kelayotgan hayit bayramiga hammaga hayitli olib beringizlar, xursand bo'ladi hoji onalarimizga. Qilsanglar ham O, bo'ladi. Rosa chiroyli. Onajonlarimizga, opa singillarimizga, amma xolalarimizga, hammasi. Bir-biridan chiroyli. Aytuvdi ammamga, xolamga deb. Vau, mana bu ranglarni qarang, qanaqa chiroyli. Yevro stil. Bitta ikkita emas. Biza sizlar uchun bir dunyo. Hammasidan 50 dan 60 gacha razmerlari bor. Mana bu gulni ham, mana shuni ham rosa ko'pchilik so'rovdi, фисташка ni. Rosa zo'r. Och rangdan so'ragan obunachilarimiz uchun. Kichkina emas yoki bitta ikkita rang emas. Mana shuncha ranglarni qaranglar. Bular sizlarga oddiy anaqa emas. Har doimgidek biza qorni bor, bo'ksasi bor, pompolalarimiz uchun matosi rosa zo'r. Yumshoq ana bu ishlab chiqarish oddiy ishdan pul emas. Buni faqatgina o'shab, kiyib ko'rgan, sifatini bilgan odam biladi. Va gulini. Anta o'tirib olib ishlab chiqarish matosi oddiy deyishi hamma ham biladi. А так man sizlarni mana bu ro'za kunlari ko'nglinglarni og'ritish niyatimiz yo'q. Sizlar ham bizlarnikini og'ritmaysizlar degan umiddamiz. Buni oddiysi bilan solishtirmasdan bizani yaxshi ko'rib kuzatsanglar, shuni o'zi biz uchun katta baxt, to'g'risi. Biza hammanglarni yaxshi ko'ramiz. Yoqmasa, olmasa ko'rmaysizlar. Savdo o'z yo'liga, to'g'risi. To'g'risi, Savdo ha. o'zi emas, boshqa odam olsa ham bundan o'zi qolib ketadigan narsa emas. А так mana bo'ksalarni bilintirmaydi, qorinni bilintirmaydi. Kengina mato, yumshoq, g'ijim Buni bo'lib o'zini ketmaydi. to'rt xil расцветка si bor. Har yuvganda Ko'ryapsizmi? Hozir ikki xilini tashladi. Mana горчичный цвет i ham rosa chiroyli, bilasanmi? Qanaqa talash bu ko'ylaklarimiz bor. Chiroyli. Toshlarni tushganini qarang, rangiga rang bo'lib. Charchab qoldi. Anaqada rangda adashib ketibman boru. Ochiq anaqa bo'lib ketdi. Mana zebra nusxalarimiz har xilidan kelgan, rosa chiroyli. Buni расцветка larini ko'pchilik so'rashgan. 60dan sizlarga katta katta emas, bizga ma'lum. Ha, bu yosh kattalarga deydigan bo'lsak, mana Mana. yosh qizlarimizni ham, kelinchaklarimizni, yosh qizlarimizni, sarpaga so'ragan qizlarimizga mana olib qo'ysalaringiz, mazza qilib kiyasizlar. Yaqinda ham kelgan edi, tugab qolgan edi. Ha, повтор keldi. Да. Ko'pchilik уже xafa 46, bo'lib qolgan 48, 50 razmerlari. Ularni ham narxi 160 mingdan. Ranglarini qaranglar. Bahorga mazza qilib kelgan яркий ranglardan. Edi. Shuncha yoyib tashladim. Bularni hammasi, mana bular endi молодежный roq. А так pastdagi ko'ylaklarni hammasi 50 dan 60 gacha. Matosi качественный, дуюн штампель. Качество rosa zo'r, mato. Aytyapman, razmeri 50 dan 60 gacha. Buni oddiysi bilan umuman solishtirmaysizlar. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Hammanglarni magazinimizda kutib qolamiz. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Charchadim, bularni yig'ishtirish kerak endi. Shunaqa. Nima qilasan? Yig'ishtiraylik, bo'ldi. Sizga shala kiyim, sizga menga emas.